aytganlariga bir necha yillar bo'ldi. Qolaversa, bu kitoblar yosh bolalar uchun yozilgan alifbolar. Siyosatga hech bir aloqasi yo'q-ku. Azizim Mulla Iskandar. Bolsheviklarning maqsadi ularni faqat jisman yo'q qilish emas, balki ularni hatto farzandlarimiz xotirasidan ham sidirib tashlashdir. Mabodo G'aspar Ali, Said Rasul Domla, Behbudiy, Munavvar Qorilar shu kunlarga yetib kelganlarida bormi? Bolsheviklar birinchi navbatda ularni otar edilar. Men to'ram aytganlaridek ishni bajardim. Bu voqeadan 1-1.5 oy o'tgach 75 yoshni qoralagan to'ramni va kutubxonadagi hamma kitoblarni, hatto qo'lyozmalargacha bir mashinaga ortib olib ketishdi. Dar haqiqat, to'ram avliyo odam edilar. Mana, o'sha voqeaga ham 30 yil bo'ldi. Men ham 80 yoshga to'ldim. Bu sirni o'zim bilan u dunyoga olib ketsam, bu noyob kitoblar yo'q bo'lib ketadi. Xudoning qahriga uchrayman bolalarim. Pirim mendan norozi bo'ladilar. Siz Rotibxon, o'g'lim Ulug'bek, sizlar bilan birga o'sha xazinani ochamiz. Allohga ming qatla shukr kim, mening ham to'ram oldida yuzim yorug' bo'ladi. Biz 3 kishi Gulbog'ga yo'l oldik. Afsuski, Gulbog'dan faqat nomi qolgan. Bir vaqtlar To'raqo'rg'on aholisining sayr qiladigan, xordiq chiqaradigan oromgohi bo'lganiga ishonmaydi kishi. Men Rotibxon aka bilan Iskandar domla ko'rsatgan joyni ehtiyotkorlik bilan ochdik. Kitoblarni asta ola boshladik. Bizga taskin beradigan joy shundaki, qarib 30 yil o'tgan bo'lsa ham, birorta kitob oz bo'lsa-da shikastlanmagan. Ammo varaqlari sarg'ayib ketgan, muqovalari birmuncha uringan edi. Yuqorida tilga olingan kitoblardan tashqari, yana bir qancha jadid mutafakkirlarining asarlari ham chiqdi. 1937 yilning mart oyida dahshatli qatag'on mashinasi vatanimizning fozil kishilari qatorida Ishoqxon Ibratni ham ajdahoday o'z domiga tortdi. 75 yoshni qoralagan nuroniy mutafakkir, shoir, yirik olim, pedagog va bir qora mashina to'la kitob Andijon zindoniga olib ketildi. Endi 5 yoshga to'lgan Rotibxon otasi orqasidan qaqshab yig'lab qoldi. Ulug' mutafakkir Ishoqxon Ibrat sho'rolar zindonida 5-6 oy yotib, hayot bilan vidolashdi. Ham ruhiy, ham jismoniy azoblarga, tahqirlarga bardosh bera olmadi. Nazarimda uning bunday ruhiy ahvoli Jabrdiydaning Andijon zindonida olingan so'nggi suratida yaqqol ko'zga tashlanadi. Suv balosiyu o't balosidan o'zing asragin deb Allohga iltijo qiladi xalqimiz. Bosmachilik harakati aslida istiqlolchilik harakatini yo'q qilish shiori ostida olib borilgan qirg'inbarotlar, 30-yillik yillar, 50-yillik yillar qatag'onlari va yaqin 80-yillik yillarda o'zbek ishi, paxta ishi, mash'um voqealari har qanday o't balosiyu suv balosidan 100 chandon fojialiroq edi. Bu qirg'inbarotlar necha millionlab o'zbekning yostig'ini quritdi. 70 yil ichida shuncha qirg'in. Hech bir siyosiy tuzum hukumat sho'ro hukumatichalik o'z xalqiga nisbatan bunday uzluksiz, tizimli qatag'onlar uyushtirgan emas. Men qalbimdagi dardli, istirobli fikrlarni qog'ozga tushiryapman-u, rahmatli do'stim Rauf Parfining kishi qalbini larzaga soluvchi ushbu misralari boshim uzra charx uradi. Parchin-parchin bo'ldi yodim simlari. Simlar. Ko'zlarimga milt tortgan chizgu. O'tgan ulug'larni eslayman barin. Xotiram mozori Turkiston mangu. Kecha sodiq o'g'ling o'tdi dunyodan. Saxiy inson edi, shoir edi u. Sanchilib yashaydi bir umr yodda. Ketayotib men yig'lab bo'ldim dedi. Yig'lay endi, ko'zim. Sen de yig'lab ol. To'ysin ko'z yoshingga bu turkiy sitam. To'ysin. Vatan yodi chidar bemalol. O sabr daraxti, qutlug' Turkiston. Na qadar uzundir, og'irdir bu yo'l. Istiqlol tufayli Ishoqxon Ibrat haqida bor haqiqatni aytish, uning asarlarini to'laligicha xalqning ma'naviy mulkiga aylantirish zamonlari keldi. Shu o'rinda ta'kidlash joizki, prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev 2016 yil
2 noyabr kuni Namangan viloyati saylovchilari bilan saylovoldi uchrashuvida Namanganlik mashhur tarixiy shaxslar qatorida Ishoqxon Ibrat hayoti va faoliyati, uning ma'naviy-ma'rifiy hayotimizda tutgan o'rniga alohida to'xtalib, To'raqo'rg'onda Ibrat domla hayoti va faoliyatiga bag'ishlangan muzey borligi yaxshi albatta. Lekin savol tug'iladi. Shunday ulug' zotning xalqimiz uchun qilgan buyuk xizmatlarini butun mamlakat miqyosida o'qib o'rganish, merosini targ'ib qilish, avlodlarga yetkazish uchun shuning o'zi yetarlimi? Menimcha, To'raqo'rg'onda u kishiga atab zamonaviy bog' yaratib, yodgorlik majmuasini tashkil qilsak, buyuk bobomiz oldidagi qarzimizni uzgan bo'lamiz, degan edi. Shundan so'ng, 2017-yil 13-aprelda Vazirlar Mahkamasining Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanida atoqli ma'rifatparvar Ishoqxon Ibrat nomida yodgorlik majmuasini tashkil etish to'g'risidagi qaror qabul qilindi. Ushbu qaror asosida keng ko'lamli bunyodkorlik ishlari amalga oshirildi. 2018-yilning 3-may kuni davlatimiz rahbari majmuada amalga oshirilgan ishlar bilan borib tanishdi. O'tgan vaqt mobaynida 2 gektar yerdan ziyod maydonni egallagan yodgorlik majmuasida keng ko'lamli bunyodkorlik ishlari amalga oshirildi. Loyiha qiymati 13 milliard so'mdan ziyod majmua. Bog' xiyobon, uning o'rtasida Ishoqxon To'ra Ibratning ulug'vor haykali, milliy uslubdagi ayvon, bosmaxona, musiqali favvora, chet tillarini o'qitishga ixtisoslashtirilgan 400 o'rinli maktab-internat va tarixiy me'moriy muzeydan iborat barpo etilgan obidalarni o'z ichiga olgan. Xorijiy tillar bo'yicha ilmiy ishlar olib borish, til o'rgatish metodologiyasini takomillashtirish, maktab-internatda mashg'ulotlarni shu asosda olib borish kerakligi ta'kidlandi. Yurtboshimiz Ibrat maktabini a'lo baholarga bitirgan o'g'il-qizlarni oliy o'quv yurtlariga imtihonsiz qabul qilish va grant asosida o'qitish bo'yicha topshiriqlar berdi. Millat hech qachon o'zining buyuk rahnamolarini unutmaydi. Hikmatli so'zlari. Ziyo bilan yuraman desang dunyoda, ilm ol, hunar o'rgan, qolma piyoda. Shoirning qadri hayotida bilinmas xalqqa, bad favt vasf etib, she'riga qo'yganlar baho. Madaniyatni topadurgan va yurgizadurgan asbobi ilmdir. Shaharning ehtiyojini qishloq ado qilur. Qishloqning ehtiyojini shahar bitirur. Tarixlar g'amni toza qilur, va lekin mundin ahli andisha kishilar ibrat olur. Bizning xalqning ixlosi libosga, odamga emas. Agar ustiga atlas yopilgan bo'lsa, eshakka ham hamma salom beradi. Qariyalar maqolida borki, yorti mullo din buzar deganlari to'g'ridir. Vaqt, asr Laylatul Qadrdek o'tib ketar. Ilmsiz, axloqsiz qolursiz, harakat darkor. Hayotni sizga boylab bergani yo'q. Mamat hozirdir, vaqif bo'ling. Amal qiling, ish qiling, yo'l toping, ilm o'qing. Imom afandilar masjidda vaz aytsalar, xaloyiqning bilmaganini bildirsalar, albatta izzatu hurmatlarida ziyoda bo'lur. Befikr bo'lsang ey do'st, muhtoju non bo'lursan. E'tirof. Ishoqxon To'ra ulumi diniya va fanniya va adabiyada ustozi komilligi bilan butun Farg'ona va boshqa jihatdan O'rta Osiyoda inkor qilib bo'lmas darajadagi bir mumtoz mavqeini tutadir. Mana, islom e'tiqodi, farang fikrli, Avropa qiyofali mu'min inson. Rahmat anga. Ibrohim Davron, atoqli pedagog, publitsist. Namanganda yashab o'tgan Ishoqxon To'ra Ibrat tomonidan Jomi ul Hutut yozuv tarixi va husnixat san'atiga oid kitob yaratilgan. 1330 hijriy 1912 miladiy yilda chop etilgan. Bu asar
dunyoda eng mashhur bo'lgan 41 xil yozuv namunalarini namoyish qilgan. Abduqodir Murodov, olim va xattot. Ishoqxon Ibrat o'z xalqining ilmli, ma'rifatli bo'lishini chin qalbidan istadi va bu istagini amalga oshirishda bilimini, kuch-g'ayratini ayamadi. Ulug'bek Dolimov.